Assalomu alaykum. Xo'p, bizni temamı nasıl boshqa so'qat, nashu shkaturka, shu gipsiy shkaturka. Samarqand qadamda chamburga chiqing sredna chamburga dako. Xo'p, chiqing shkaturka korxonada dako, chiqing mayaka korxonada dako, chiqing gruntовка korxonada dako. Nashu tam tiz kameraga dako mugzara videoni paylaşib edim. Bu videomu akkoremon sarfasiga tanishdim, sonundan juda ham foydali ma'lumot. Xo'p, demoqim mumkin, devolomni polni padmaya shkaturka shudagi. Qarshi fasadni часть, unga polni gipsakar shu apishkam shu, tagach minimatam shu. Hamma devol padmaya shkaturka shudagi. Demoqim mumkin, har yakta melichevka shu detalni aytib o'taman. Juda ham cho'tka, idealni shudagi. Xo'sh, demoqim mumkin, bu yakta xonima shkaturka shusiz. Xo'p. Chiqing shkaturka ko'rinishi, chiqing gruntовка ko'rinishi tagi klientga baroshon специальный видеомо deb o'tmam mumkin. Xo'sh, ularning gruntовка ko'rinishi ham hayot firmish, narxash bilan sifatash bilan juda ham sizni mumkin. Nashu shkaturka ekran firmish ro'tman. Hangisi ko'ramiz ham O'zbekiston bo'yicha eng xadaboyash mavzu. Ko'rinishi sifatlang bo'ladi. Narxi ham normalniy, hamma tarafi korton cho'tkim shu, demoqdan cho'tkim bo'ldi. Xo'p. Nashrot bo'yash, demoqdan mumkin mayakash chiptigidan ba'zi klientlar famoshondan beri mayakash chiptigisi, mayakash mayxinchis. Yine har xil razbirashmish shu 0,5 santimetr shu, 1 santimetr shu, 1 santimetr korxonadagi. Ba'zi polni shkaturkami shudagish, nima ondan bo'ring. Ba'zi shkaturkami shudagish polni mayaka kanda jo'sha purkan bo'ling за счет менчис баъди шкатурка казан занг мезанад металлаш нержавикандан богиша барош занг мезанин обязательно кандостагим дакор полни кандам митим. Xo'sh, in videomu kon remont tarkasiga tanishdum, sonunda istorimni tamom qildim. Salom do'stlar.